Sizin markazingiz sud qonunchiligini takomillashtirish va O'zbekistondagi investitsion muhitni yaxshilash yuzasidan muhokamalar o'tkazayotganini yuqori baholayman. Chunki O'zbekiston Respublikasi prezidenti 8 ta xalqaro yuridik firma bilan O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi va boshqa idoralar xodimlarini 6 oylik malaka oshirishlari to'g'risida kelishib oldi. Yurtingizdan kelgan stajyorlar xalqaro arbitrajning barcha sir-sinoatlarini o'rganadilar. Mamlakatga qaytgach to'plagan bilimlarini amalda sinab ko'rishadi. Bundan tashqari AQSh, Buyuk Britaniya va Fransiyada huquqshunoslik yo'nalishida magistr darajasini olgan o'zbekistonlik talabalarni qo'llab-quvvatlash muhimdir.